هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Gafir tefsiri 77. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktanlığa İbn Kathir Rahimullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Gafir suresi 77. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kavminin seni inkar qilganligiga sabr qilgin. Allah'ın ularni azoplash to'g'risidagi va'dasi haqiqatan haqdir. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, bu Allah'ın va'dasiga vafo qilganligidir yoki seni uni ko'rsatishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargohimizga qaytariladi. Qiyomatda ular azobga duchor bo'ladi. Sendan ilgari biz haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasidan sana bayon qilib berganlarimizmi, bayon qilib bermaganlarimizmi bor. Hech qanday payg'ambar Allohning iznisiz biror mo'jiza keltira olmaydi. Allah'ın emri, yani kıyamet kelgan çağda kişilerinin arasında adalet bilen hüküm çıkarılıdı. Bu çağda hak karşı turg'uchilar ziyon tortadi. Sabr qilishga buyurilganligi ve fethi qilishdan hoş bisharat berilganligi to'g'risida. Allah Teala bu ayette Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ni kavminin onu inkar qilganligiga sabr qilishga buyurib mundaq deydi. Allah haqiqatan sana senin kavmin ustidan g'alaba qiladiganligingga, nijotlikning dunyo va oxiratda sana va sana ergashguchilarga bo'ladiganligiga qilgan va'dasini yaqinda amalga oshirdi. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, ya'ni va'da qilgan azobni bu dunyoda ko'rsatamiz. Bu amaliyotda yuz berdi. Allah Bedir urushida mushriklarning katibaşlarini yo'qitib, mo'minlarning ko'ngillariga xursandlik bag'ishladi. Ondan Alloh Taala payg'ambar alayhissalom hayot chig'idida Makka va boshqa arab yerim oralini fathi qilib berdi. Yoki seni onu ko'rsatishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargohimizga qaytariladi. Ya'ni ularga oxiratda qattiq azobni tetitimiz. Allah Teala payg'ambar alayhissalomga tasalli berib mundaq deydi. Sendan ilgari biz haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasidan sana bayon qilib berganlarimizmi, bayon qilib bermaganlarimizmi bor. Ya'ni ularning ichidan ular bilan qavmlarining orasida yuz bergan ishlar, qavmlarining o'z payg'ambarlarini qandoq inkor qilganligi, ondan ustuq va g'albining payg'ambarlarga bo'lganligi haqidagi xabarlardan biz sana vahiy orqali bayon qilganlarimiz bor va sana bayon qilmaganlarimiz bor. Ular bayon qilinganlardan necha hassi ko'pdir. Bu haqda Sure Niso'ning tafsirida to'xtalgan edi. Hech qanday payg'ambar Allohning iznisiz biror mo'jiza keltira olmaydi. Ya'ni payg'ambarlarning ichidan birasining Allohning ruxsatisiz o'zining payg'ambarligining rost ekanligini isbotlaydigan biror mo'jiza keltirilishi mumkin bo'lmaydi. Allah'ın emri, yani kıyamet kelgan çağda haqni inkar qilguvchilarni o'rab turadigan azob oqibat kelgan chaqda kishilarning orasida adolat bilan hukm chiqarildi.
Ondan mu'minlarga nijotlik berdi. Kofirlarni halok qildi. Bu chaqda haqqa qarshi turg'uchilar ziyon tortadi. Minishinglar va go'shtlarini yeyishinglar uchun Alloh sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurg'un foyda keltirdi. Ularga minib dilinglarga pukkan hojtinglardan chiqsizlar. Quruqliqda yük taqinlaringlarni ularga ortsizlar. Dengizda kemilarga qochilaysizlar. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Sizlar Allah'ның qudratinin qaysi alomatlarini inkar qilsizlar? Çarvılamı Allah Teala'nın nimeti ve mucizelerden ekanligi to'g'risida. Allah Teala bu ayette bendilerge töge, kala, qo'y, o'chkilardan iborat çarvılarni nimet qilib yaratib berganligini bayon qiladi. Ular u çarvılarning ba'zisini minidu, ba'zisining go'shini yeydi. Tögini minidu, hem go'shini yeydi, sütini içidi. İnsanlar yiroq shaharlarga, yiroq joylarga qilgan safarlarda ig'ir yuklarni uning ustiga ortadi. Kalaning go'shi yeyiladi, suti ichiladi. Uning bilan yer teriladi. Qo'y o'chkilarning go'shi yeyiladi, suti ichiladi. Xuddi Sura An'am, Sura Nahl ve başka nurgun orunlarda tefsili ve roşen bayan kılınğandek, bularning hammasının yung qilları qirqilib, yunglardan öy cihazlar, kiyim-kecheklar ve raxtlar to'qiladi. Minishinglar ve go'shtlarini yeyishinglar uchun Allah sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurgun foyda keltirdi. Ularga minib dilinglarga putgan hojitinglardan chiqsizlar. Quruqliqda yük taqinlaringlarni ularga ortsizlar. Dengizda kemilarga qochilaysizlar. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Ya'ni Allah osmon zamin atrofida va o'zinglardan mavjud bo'lib turgan Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan dalil isbotlarni sizlarga ko'rsatdi. Sizlar Allah'ın kudretinin qaysi alametlerini inkar qilsizlar, ya'ni sizlar faqat haqdan bosh tortishi va cho'ngchilik qilishdan boshqa Allah'ın kudretinin alametleridan birer narsani inkar qilishga qodir emassizlar. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgarikilarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatmadimi? Bulardan ularning soni ko'p edi. Zaminda kuch-quvvat va yodikorliklar, ya'ni uy imorat jihatda bulardan ustun edi. Ularning qo'lga keltirgan narsallari ularga asqatmadi. Ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalar bilan kelganda o'zlarida bo ilm bilan faxrlanib payg'ambarlarni inkor qildi va masxir qildi. Ularga o'zlari masxir qilgan va kelsa deb oldirgan azob nozil bo'ldi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga shirk qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydaliq bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Ilgarikilarning holidan ibrat elish to'g'risida. Allah Teala bu ayetlarda ilgariki zamonlarda payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarning holini shu chaqda garchi ular nihoyat kuchlik zaminda nurg'un yodikorliklarni qoldirgan va nurg'un pul mollarni to'plagan turug'liq u narsalar ularga Alloh Teala tarafidan tushgan azobdan hech narsaga dal bo'lolmaganligini va u azobdan zarrachilikmi narsani to'sib qololmaganligini aniq xabar qiladi. Chunki
ularga payg'ambarlar ro'shan bayonlarni, aniq dalil paketlarni elib kelgan chaqda ular payg'ambarlarga parvo qilmadi va ularni qabul qilmadi. Ular o'zlarining xato gumoni bo'yicha o'zlarini bilimlik chaqlab, payg'ambarlar elib kelgan dalil paketlardan o'zlarini behojat hisobladi. Mujahid payg'ambarlarni inkor qilganlar biz ulardan bilimlik, o'lgandan keyin hargiz terilmaymiz, biz hargiz azobga duchor bo'lmaymiz dedi. Suddi ular nadonlikdan o'zlarini bilimlik chaqlab faxrlangichilardan bo'lishdi deydi. Shuning bilan ularga Allohning qattiq azobi keldi. Ularga o'zlari masxara qilgan va kasa deb oldirgan azob nozil bo'ldi. Ya'ni ularni azob butun atrofdan urib oldi. Ular dunyodagi chaqlarda bu azobning kelishini inkor qiladi va uning yuz berishini yiroq hisoblaydi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda, ya'ni ular azobning o'zlariga kelganligini o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda, biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga shirk qilgan butlarni inkor qildik dedi. Ya'ni ular Allohning bor va birligini iqro qildi va Allohga shirk qilgan butlarni inkor qildi. Lekin bu vaqt qutulg'ili bo'ladigan, o'zini aytish foyda beradigan vaqt emas. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Bu Fir'avnning suvga g'arq bo'layotgan chaqda degan muno so'ziga o'xshaydi. Iymon etdimki, İsrail avlodi iymon etgan Allohdan g'ayri iloh yo'qdir. Men musulmonlardanman. Alloh taolo uningga javoban mundaq dedi. Hayotdan umid uzginingda endi iymon etamsan, ilgari Allohga osiylik qilgan va buzg'unchilardan bo'lgan eding. Ya'ni Alloh uning aytgan iymonini qabul qilmadi. Chunki Alloh Musa alayhisalomning tuvandagi duosini ijobat qilgan edi. Ularning dillarini qattiq qilgan. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu, ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalar orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Ya'ni bu Allohning azobini ko'rganda tavba qilgan barliq odamlarga umumiy bo'lib, bu chaqda qilgan tavbaning qabul qilinmaydiganligiga qilingan keskin hukmdir. Bu haqda Imom Ibn Majah munda hadis rivoyat qilgan. Biror banda sakratga tushib qolishdan burun tavba qilsalar, Allah haqiqatan uning tavbasini qabul qiladi. Ya'ni u odam sakratga tushib qolgan, jon bo'g'iziga yetgan, jon og'uchi farishtalarni o'z ko'zi bilan ko'rgan chaqda tavba qilsa, bu vaqt qilgan tavba hargiz qabul qilinmaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi. Bu chaqda kafirlar ziyon tortquchi bo'ladi. Elhamdülillah. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Shuning bilan sura G'ofirning tafsiri tugidi. Jimi hamd sana Alloh xosdir. Kelar qitimda sura Fussilat 1-oyatdan boshlab o'qiymiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.